egasi BMW nasib qildi sizga, akajonim, tabriklaymiz. Qashqadaryo, Chiroqchida. Big stepper, underground methods, top notch hoes get the mortar. The one who get the weather, swerving while I'm bumping Project Panther. BMW mashinasini yutdik, olib kelib berishdi, haqqoniy, ishonchli ekan. Gap yo'q, do'stlar, mana BMW avtomobilini topshirdik. Yutib olishdi подписчик imiz. Maqtanamanda, maqtanadigan ish qilyapmiz-da. Jonlaringiz omon bo'lsin, sizga ham nasib qilishi mumkin. Hozir ayni vaqtda Toshkent shahridan ikki xonali remontli uy sovg'aga qo'yganmiz. Undan ham tashqari Cobaltlar, Nexia 3lar, Sparklar, Jackpotlar ham sizni kutyapti. Demak, arzongina narxga 555 rubl, 80 ming so'm, O'zbekistondan ham qatnashsa bo'ladi. Qozog'iston uchun esa 3800 tangani evaziga, azizlar. Tepada nomerimizga yozing: 7965 162 20 20 ga Telegramdan yozasiz, hamma savolingizga javob beramiz. Nima sovg'alar borligini mana shu tepadagi Telegramga yozsangiz, hammasini tashlab beramiz va to'rtburchak video tashlab beramiz sizga. O'sha videoni ko'ring, полный o'yinni tushuntirganmiz. Omad, bosing, ulgurasiz. Hozir joylar bor.